Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga qisqa bo'lgan bir hikoyani so'zlab bermoqchiman. Biroq ushbu hikoya juda ham ko'p narsani o'zida mujassam etgan. Oliver Grey ismli Buyuk Britaniyalik inson bolalik chog'ida sodir bo'lgan voqeani Facebookdagi sahifasiga joylashtirishga qaror qildi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. O'shanda o'qituvchisi unga va sinfdoshlarga bir umr yodda qoladigan saboq berib qo'ygandi. Kunlarning birida odatiy dars jarayonida o'qituvchimiz doskaga quyidagilarni yozdi. 9 ko'paytiruv 1 7 9 ko'paytiruv 2 18 9 ko'paytiruv 3 27 9 ko'paytiruv 4 36 va toki 9 ko'paytiruv 10 90 bo'lgan amalgacha. O'qituvchimiz yozib bo'lgandan so'ng sinfda o'tirgan barcha o'quvchilar qatori men ham uning qilgan xatosidan kulib yubordik. Boisi uning yozgan birinchi misoli noto'g'ri edi. Ammo shundan so'ng o'qituvchimiz barchamizni hayratga soladigan bir gapni aytdi. Men bu xatoni atayin amalga oshirdim. Sababi sizlar hayotda muhim bo'lgan bir narsani tushunishlaringni istadim. Ya'ni kelajakda real hayotda sizlarga qanday munosabatda bo'lishlari mumkinligini yetkazmoqchi bo'ldim. Men ushbu tenglamalarni 9 marta to'g'ri yozdim, biroq orangizda hech biringiz bunga e'tibor qaratmadinglar. Ammo barchangiz men yo'l qo'ygan birgina xatoni darhol payqadinglar va ustimdan kuldinglar. Aynan shu narsani sizlar real hayotda to'liq anglab yetishinglarni xohlayman. Chunki odamlar siz a'lo darajada bajargan ishni sezmaydilar. Biroq yo'l qo'ygan birgina xatoingizni albatta tanqid ostiga oladilar. Agar kelajakda birortangiz mana shunday holatga tushib qolsangiz, hech ham tushkunlikka tushmang. Boshingizni doimo tik tuting va kuchli bo'ling, deb o'z hikoyasini tamomladi Oliver. Va yana davom etdi. Bugun ishxonada xo'jayinim yo'l qo'ygan birgina xatoim uchun meni ishdan bo'shatdi. Men taniqli restoranlarning birida oshpaz bo'lib ishlardim va bexosdan bir nechta likopchalarni sindirib qo'ydim va bu men bilan xayrlashish uchun yetarli bo'ldi. Biroq ishxonada men o'zimni doimo yaxshi tomondan ko'rsatishga intilardim. Mijozlar tayyorlagan taomlarimdan hech qachon shikoyat qilishmagan. Ammo restoran xo'jayini hech qachon buni sezmasdi va qadrlamasdi. U faqatgina yo'l qo'ygan birgina xatoimni ko'rdi xolos. Bu so'zlar bilan men barcha xo'jayinlar shunaqa demoqchi emasman. Biroq meni ishdan haydashib, uyimga xomush bo'lib ketayotganimda to'satdan bolalik chog'imda o'sha o'qituvchi aytgan gaplarni esga oldim va darhol boshimni tik tutgancha atrofga qarab jilmaydim hamda tushkunlikka tushmay, faqat olg'a borishim kerak deb o'zimga o'zim so'z berdim. Shubhasiz ushbu hikoya bizlarni ko'p narsalarga o'rgatishi mumkin. Afsuski, hozirgi paytda insonlar yaxshi amaldan ko'ra yomonini tez payqaydigan bo'lib qolishgan. Biroq biz o'zgarishimiz lozim, chunki hech kim tasodifiy xatodan sug'urtalanmagan. Insoni yo'l qo'ygan xatosi uchun koyishdan oldin ushbu hikoyani bir yodga oling. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.